Surxondaryo O'zbekistonning eng janubiy mintaqasi. Yarim asrdan ko'proq vaqt davomida dunyoning ko'plab arxeologlari va sayyohlarini o'ziga jalb qilib kelmoqda. Va bu tasodif emas. Yaqinda o'zining 2700 yilligini nishonlagan Ko'xna Termiz shahri qadimiy tarixiy obidalar, jumladan Fayos tepa, Kampir tepa, Dalvarzin tepa, Qora tepa va Ayritom shaharlari bilan o'ralgan. Kuz vaqti edi, Amudaryo qirg'og'ida suvni tegida oq o'rmali bir narsa ko'rib qolishdim. O'rtasiyon janubiy qismida 3 ta madaniyat qorishuvi kuzatiladi. 70 santimetrdan 1 metrgacha 7 ta tosh bo'ligi topilgan. ...33-yilda topilgan 7 ta o'sha tosh bo'laklari doimiy ekspozitsiyada turish uchun davlat ermitajiga hadya qilinadi. ...1968-yilda qadimgi Termiz hududida Budda haykali topildi. Va o'sha vaqtdan buyon bu yer ko'plab arxeologlar tomonidan o'rganiladigan asosiy obyektga aylanib, buning natijasida keyinchalik qadimgi buddaviylik ibodatxonalari majmualari kashf etildi. Qadimgi musiqachilarning tasviri tushirilgan mashhur Ayritom frizining kashf etilishi ushbu mintaqa bir vaqtlar buddaviylik targ'ib qilinganligining dalili bo'lib xizmat qildi. Va ellinistik madaniyat unsurlari aniqlandi. Hozirda frizning terrakota bareleflari Sankt-Peterburgdagi Davlat Ermitajida saqlanmoqda. Amudaryo bo'yida oldin ham, hozir ham kichik flotiliya faoliyat ko'rsatadi. O'sha kichik flotiliyada, o'sha kichik kemalarda Amudaryo bo'yida suzib yurishadi, o'sha matroslar yetta ishlashadi. O'sha kemada ishlayotgan odamlar bir kun mana shu kuz vaqti edi. Amudaryo qirg'og'ida, ya'ni o'sha suvni tegida oq formali, endi prямоугольный формали bir narsa ko'rib qolishdim. U toshda suvni tegidan olib chiqishsa-ki, ishlov berilgan bo'ladi. Qani gullar, odam surati выгравированный bo'ladi deb, keyin buni rasmga olib, endi u paytdagi черно-белый rasmlar unaqa yaxshi kachestvada bo'lmagan, lekin baribir shu suratni o'sha Termizdan flotiliyada ishlaydigan ikki kishi Toshkentga xizmat safari bilan keladi va surishtirishadi, kimga ko'rsatsak bo'ladi deb. O'shanda Mixail Yevgeniyevich Masonni ularga tavsiya qilishadi, ya'ni o'shanda уже Mixail Yevgeniyevich Mason Samarqandda ishlardi, u paytda уже Toshkentdagi Uskom starista ishlayotgan bo'lgan. O'sha ikkita odam xizmat safari bilan kelgan ikkita odam uni uyiga keladi. Uyiga kelib, voqeani aytib berishadi, o'sha rasmni ko'rsatishadi va Mixail Yevgeniyevich Mason hayron bo'lib qoladi, ham so'yinadi, hayratlanib, o'sha yomon sifatli rasm bo'lsa ham tushunadi-da nimaligini. Ayritom frizi topilgandan keyin O'rta Osiyo arxeologiyasi tashabbuskori Mixail Masson fanning turli sohalari: arxeologiya, paleontologiya, etnologiya, gidrogeologiya, arxeologiya tarixchilari tarkibida Termiz arxeologiya ekspeditsiyasi tashkil etildi. Antik davrga tegishli bo'lib chiqdi. Unikal topilma bo'ladi, chunki shu paytgacha, ya'ni bu 32-yilli kuzda bo'layotgan voqea, u paytgacha bizda antik davrga tegishli biron bir artefakt, katta artefakt topilmagan edi O'zbekiston hududida. Shuning uchun ham bu ahamiyatli bo'lgan. Ilmiy ahamiyati juda katta bo'lgan. O'rganib datirovkasini keyin aniqlashganda Kushonli davrga tegishli bo'lgan. Ana undan keyin 33-yilli boshida Uskom staristi yilli rejasiga Ayritom ekspeditsiyasi tashkillashtirish kerakligi haqida qaror qabul qilinadi. O'sha maxsus xat bilan xalq komissarlar sovetiga murojaat bilan chiqiladi. Buni hammasini o'rganib chiqib, erta maxsus qaror chiqadi.
Çünkü 30-cı yıllarının birinci yarımında hali Özbekistan'da iqtisodiy vaziyat juda qiyin bo'lgan, ekspeditsiyani tashkillashtirishga mablag' kerak bo'lgan, asbob-uskunalar kerak bo'lgan, ularni hammasini tayyorlab olish uchun qandaydir vaqt, ma'lum bir vaqt kerak bo'lgan, bu bir haftada bo'ladigan ish emas. Shu maxsus qaror chiqqandan keyin ekspeditsiya tashkilotchilari asbob-uskuna yig'ishga boshlashadi, ya'ni bu palatka olish uchun bitta tashkilotga uchrash kerak. Pashshaxona yasash uchun marle kerak, 32 metr marle olish uchun spetsialni apteka boshqarmasiga uchrashish kerak bo'ladi. Spirt kerak, guruch, un, yog', mashinaqa oziq-ovqat, konfet, konserva, go'sht haqida gap ketmayapti. Meva, cheva topish u cho'lda qiyin, kompot olish kerak bo'lgan. Mashinaqa narsalar uchun maxsus xatlar bilan chiqishadi. Mashqa ishlar, ya'ni 4 kishi borishadi ekspeditsiyaga, 4 kishi uchun 4 ta kravat kerak, 4 ta stul kerak, bitta stol kerak, bitta katta palatka kerak, ketmon, tesha, lopata hammasini maxsus joylarga murojaat qilib olish kerak bo'ladi. Undan tashqari 4 kishiga 4 ta brezent eti kerak bo'ladi. Uni ham maxsus joyga murojaat qilib, ya'ni u paytda prezident etili faqat maxsus siyosiy delegatlarga berilardi-da, ya'ni tashkilotchilik masalalari bir necha oy davom etadi. Eng asosiysi Ayrtom termiz chegara Afg'oniston bilan chegaradosh zonada joylashgan. Demak, chegarachilarga murojaat qilish kerak bo'ladi ruxsat olish uchun. O'sha ekspeditsiya u yerda ishlash uchun, ularni qo'riqlash uchun. Mashinaqa tashkiliy masala bir necha oy vaqt oladi. Hammasi tugab hal bo'lgandan keyin 1933 yil 16 sentyabrda Toshkentdan jo'nashadi. Ekspeditsiya 4 kishidan iborat bo'lgan, ya'ni ekspeditsiya boshlig'i Mixail Gench Masson, ekspeditsiya tarkibiga u payt hali yosh tadqiqotchi, Uskomstaristda ilmiy kotib bo'lib ishlagan Yahyo G'ulomovich G'ulomov bo'lgan, yana bitta o'zbek arxeologi Turdimir G'iyozov bo'lgan. 4-chi kishi fotograf Zavalin, Ivan Zavalin bo'lgan. U mashhur suratkash, hamma joyda suratini olib nima qilish kerak edi, shuncha mashhur 4 kishi bo'lishgan. Frizlar Amudaryoning baland qirg'og'ida joylashgan va uch tomondan mudofaa devorlari hamda minoralari bilan o'ralgan mahobatli bino bezaklari bo'lgan. Bino imorat xarobalari ustida qurilganligi bilan diqqatga sazovordir. Olimlarning va mutaxassislarning fikricha, tasvirli relyef bloklar bino peshtoqlarining tepasini bezagan bo'lishi mumkin. Ayrtom yodgorligi Amudaryoning yoqasida joylashgan va Amudaryo uni yuvgan, ma'lum qismini yuvgan. Chunki daryolar har doim o'ng qirg'og'ini yuvadi, yer aylanishi bilan bog'liqda. Hozirgi kunda juda ko'p yodgorliklar aynan shu daryoni yuvish natijasida yo'qolib ham ketyapti. Xuddi shunaqa Ayrtomda ham taqdiri shunaqa bo'lgan. Undan tashqari ularga mablag' kerak edi Termizdan ishchilarni yollab ishlatish uchun, ya'ni ketmon ishlari, lopata ishlarini, ya'ni yer kovlash ishlarini olib borish uchun. Har bitta ishchiga bir kunda 10 so'mdan, o'sha paytda 10 so'mdan to'lash kerak bo'lgan, 70 tadan ortiq ishchi yollash uchun pul mablag'i bilan ketishgan. Va 19-20 sentyabrlarda o'sha Ayrtomga yetib borishgan, ya'ni u payti mashina emas, eshak arava, ot aravalarga hamma asbob-uskunalarni, oziq-ovqatlarni yuklab o'sha Ayrtom arxeologik obyektiga borishgan, shahar xarobalariga borishgan. Yo'lda ketishda ham bir qiziq voqealar bo'lgan, ya'ni yo'lda g'o'rilar to'dasi uchragan. Chunki u paytda yovvoyi hayvonlar o'sha hududda ko'p bo'lganda, yaxshiyamki o'sha bo'rilar to'dasi bularga hujum qilmagan, chunki ular to'q bo'lgan ekan, shuning uchun hujum qilishmagan. O'sha vaqtda ekspeditsiya 25 kunga mo'ljallangan edi. Maqsad esa hududda dala qidiruv ishlarini amalga oshirish bo'lgan. Nima uchun kelgusida shu obyektda ekspeditsiya qazishma ishlari olib borish maqsadga muvofiqmi yo yo'qmi? Mana shu maqsad qo'yilganida ishni boshlashdi. Gap shundaki,
Ayırtom şahar harabaları şunda Amudaryonu bo'yida de. Yani o şahar balanlıydı bugün, şahar Amudaryo suvi bilan yuvilib, yuvilib, qirg'oq kesma bo'lib qolganda, o'sha kesmada mana shu Toshkentga olib kelingan tosh bo'laylikka o'xshagan yana bir uchi chiqib turgan bo'lganda, o'shanda nima qilishgan? Mixail Gench Mason, Yahyo G'ulomov bellariga arqon boylab tushib ketmasligi uchun tushganda asta-asta tekshirib, kovlab-kovlab kovlashni boshlashganda qarashsaki, o'shani asta tekshirib, nima qilib, ishchilarni ham ishlatib, o'zlari ham nima chetda turmay natija nima bo'lgan? Natijada o'sha Toshkentga olib kelingan Ayrton frizini boshqa bo'laklari ham topilgan. Yana 7 ta shunaqa tosh bo'laklari topilgan. 70 santimetrdan 1 metrgacha 7 ta tosh bo'lagi topilgan. Antik davrdan keyin bu inshoot buzilgan. Bir xil bo'laklari mayda-mayda bo'lib ketgan. Lekin mana shu 7 ta bo'lakni topib o'sha qirg'oqqa tushirishgan, Amudaryo qirg'og'iga tushirishgan, bir amallab yotqizgan chunki juda og'ir bo'lgan. Opshi bularni massasi 3 tonna bo'lgan. Uni o'rganish 80-yillargacha davom etgan. Aynan mana shu Hayraton ko'prigining qurilishi bilan ishlar o'zining cho'qqisiga chiqqan va o'sha davrda Ayrtomda ibodatxona qismi to'liq ochib o'rganilgan va Ayrtom madaniyatining katta qismi ochib berilgan. Bundan tashqari Baxtriya yozuvlari aniqlangan. Bu yozuvlarda ibodatxona Xuvishka davrida, Xushon hukmdori Xuvishka davrida qurilganligi aniqlangan. Ya'ni manbalarda tilga olingan mashhur Xushon hukmdorlaridan Kanishkadan keyin Xuvishka davrida qurilganligi aniqlangan. Yozma manbalarda ham bu narsa isbotlangan. Ayrton frizida nafaqat toshga ishlov berish uslubi, balki buddaviylik mavzulari va badiiy obrazlarning ichki mazmuni ham belgilangan. Xushonlar podshohligi davrida O'rta Osiyo janubiy qismida 3 ta madaniyat qorishuvi kuzatiladi. Bular Hind madaniyati, Yunon madaniyati va mahalliy Baxtriya madaniyati qorishuvi kuzatiladi. Olimlarni o'rganishida asosan tadqiqotlarida shu 3 ta madaniyatni jihatlarini ko'rsatib berishga harakat qilishgan va shunaqa simbioz madaniyat paydo bo'lganini aytib o'tishadi. Endi bunda asosan e'tibor beradigan bo'lsak, Ayrton frizlarida 5 ta personaj ko'rsatilgan, musiqa asboblarini chalib turgan. Bittasi, demak, nog'ora chalib turibdi. Nog'ora to'liq o'sha Hind madaniyati, Hindlarning nog'orasi bilan o'xshash. Hozirgi torga o'xshagan asbob ham o'sha Markaziy Osiyo hududida keng tarqagan dutor yoki tor yoki tambur asboblariga o'xshaydi. Keyingisi, uchinchisi arfa chalayotgan. Arfani analogiyasi Hindlar musiqa san'atidagi kinvala degan cholg'u asbobi bilan taqqoslangan. Har bir haykallarning orasida esa akant yoprog'i tasvirlangan. Bu akant yoprog'i tasviri esa bizda uchramaydi. Bizning haykaltaroshda uchramaydi. Asosan bu Yunon madaniyatida uchraydi. Va uning tak qismlarida ham o'sha yoproqni faqat sal kichikroq holda tasvirga keltirishgan. Hind afsonasida 5 ta cholg'ichi tasvirlangan. Lekin bizda bu yetib kelgan Ayrtomdan topilgan frizda esa 3 ta cholg'ichi tasviri bor. Qolganlarida esa yo'q. Har bir o'sha insondan keyin akant yoprog'i bor. Bizda ham 3 ta akant yoprog'i bor. Demak, biz ham buni 5 ta bo'lganligini bilsak bo'ladi. Xo'sh, friz kompozitsiyasida nimalar aks ettirilgan? Ayol tasviri, u biroz boshi o'ngga qaragan holda tasvirlangan va
üstidagi libosi serxasham, chiroyli qilib bezak berilgan. Uning yuzi esa dumaloq yuzli, qoshlari o'zaro qo'shilib ketgan, qira burunli va ko'zlari kattaroq tasvir qilib ko'rsatilgan. Uning qo'llarida bilaguzugi, bo'ynida esa marjoni, quloqda esa isirg'asi bilan tasvirlangan. O'zaro chiroyli qilib bezak berilgan. Undan keyin esa yana bir ayol tasviri tasvirlangan. Unda esa serxashamlik yo'qroq, lekin uni e'tiborli jihati bor. Bu ayolning boshida ro'moli borligi va ro'mol chap yelkasiga tashlab qo'yilgan, o'zi o'ralgan holda chap yelkasiga tashlab qo'yilgan. Va uning ham o'sha yuzlari dumaloqligi, qoshlari kesishganligi va ko'zlari kattaligi bilan ahamiyat kasb etadi. Uning ham qo'llarida bilaguzugi, bo'ynida marjoni va quloqida faqat isirg'asi bor yo'qligi sezilmaydi. Bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin vaqt o'tishi bilan uning izlari yo'qolgan. Uning yonida esa yana bir inson tasviri tasvirlangan haykali bor. Ko'pchilik olimlar tomonidan, xususan Tolstoy va Pugachenkova buni yosh yigit deb tasvirlashadi. Buni biz uning yuzlarini biroz qovoqlari sal osiqroq tasvirlangani va uning sochlari tasviri bor va kaltaroq va jingalak ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ta'kidlash kerak, o'sha vaqtda tashkil etilgan ekspeditsiya ilmiy yutuqlarga boy bo'libgina qolmay, turli xildagi xavf-xatarlarga ham to'la bo'lgan. 3-4 kunga 2 kishi, Yahyo G'ulomovich G'ulomov va Zavalin o'sha eski Termiz shahar xarobalarini tekshirib rasmga olishga ketganda razvedkaga. Bu yerda 2 kishi qolgan, Mixail Genchbason bilan Turdi Mirg'iyozov. Endi azonda turishsa, qarashsaki, palatka atrofida katta yovvoyi hayvon izlari. Ne ko'z bilan tekshirib ko'rishsaki, bu yo'lbars izlari bo'ladi. Qo'rqib ketishadi, естественно. Nima qilamiz endi deb. Endi qo'shni qishloq uzoqda bo'lgan, sal bir necha kilometr uzoqda bo'lgan, keyin eshitishsaki, o'sha tigir o'sha qishloqqa borib bitta xonadonni molxonasiga kirib, bitta sigirni nima bo'g'izlab olib ketib qolgan ekan. Lekin bu yoqdagi bulaga palatkaga odamlarga tegmagan, keyin baribir ular hayiqqanda yana kelib qolish mumkin deb palatkani atrofini balan-balan qurgan nimalar bilan o'tlar bilan o'rab, tikanoq bilan o'rab, katta shohga latta o'rab kerosinlab qo'yishganda, chunki chegarachilar yetishganda bularga tavsiya qilishgan, mashina qilib qo'yinglar, agar yana kelib qolsa, bizaga o'sha o't yoqib, gulxan yoqib bizaga belgi berasizlar, o'shanda biz yetib boramiz deyshgan. Xartugur, undan keyin tigr kelmagan. Bular kechasi 2 soat 2 soat uxlab navbatchi bo'lishgan, kelib qolsa deb, lekin kelmagan Xartugur. Ekspeditsiya qatnashchilari sog' omon Toshkentga qaytishgan. Boshqa bunaqa kamchilik bo'lib bormaymiz, ham bunaqa sal o'zimizni xavfsizligimizni o'ylab boramiz. Chunki hatto miltiq bo'lmaganda ularning qo'lida. Miltiq ham bo'lmagan, chegarachilar aytishganki, bera olmaymiz sizlarga, ortiqcha beradigan miltiqimiz yo'q deyishgan. Mana shunaqa voqealar bo'lgan. Buddaviylik dinining eramizning boshlarida O'rta Osiyoga kirib kelishi bilan bu yerda buddaviylik diniy yodgorliklarining qurilishi boshlanadi. Aslida buddaviy din yodgorliklari Yunon Baktriya binolari xarobalarida barpo etilgan. Kushon podshohligi davrida bu yerda Amudaryo sohilidagi qariyb 3 kilometr uzunlikdagi katta buddaviylik ibodatxonasi va monastir markazi qurilgan. Xuddi Ayritom yodgorligiga o'xshash tarixda planda qurilgan yodgorliklar Taxtsangin, Qora tepa, Fayoz tepalarida ham kuzatiladi. Ya'ni kvadrat shakldagi imorat markazida asosiy mehrob yoki bo'lmasa Budda dinidagi stupa joylashgan bo'ladi. Ibodatxonaga kirish vestibul qismida ikkita yon devoriga devorining shiftiga frizlar o'rnatilgan.
demek o'sha kirib kelayotgan, e'tiqod qilayotgan vaqtda parilar ikkita tomonda kutib oladi. Bundan tashqari aynan shu sujetni olimlar Buddani, ya'ni narg dunyoga vafot etganligi munosabati bilan kuzatish marosimini o'tkazayotganligini taxmin qilishgan. Aynan gulchambar taqib turishi, kuy chalinishi va shunga o'xshash holatlar. Yana bunda asosiy jihatlar e'tiborga olish kerak. Budda dini o'sha davrda Kushonlar davrining davlat diniga aylanish va juda ko'plab Budda dini bilan bog'liq yodgorliklar qurilish. Bu yerda aynan o'sha Termiz Tarmita atrofida 11 ta Budda ibodatxonalari yodgorliklari aniqlangan. Qora tepa, Fayoz tepa, Dalvarzin shu kabi 11 ta yodgorlik aniqlangan. Bular hammasi o'sha Budda dini ibodatxonalari va Budda dinidan bog'liq bo'lgan me'moriy yodgorliklar hisoblanadi. Bundan tashqari, Ayritomdan miloddan avvalgi 2-chi asr oxiri va milodiy 4-chi asrlarga oid ikkita qabr topilib, ularning biridan qurol yarog'lari bilan birga dafn qilingan jangchining, ikkinchisidan idish-tovoqlar hamda zeb-ziynatlar bilan ko'milgan ayolning skeletlari aniqlangan. Bugungi kunda O'zbekiston tarixi davlat muzeyida ularning nusxalarini ko'rishimiz mumkin. Ayritom frizini yaxshilab o'rganib, san'atshunoslar, arxeologlar o'rganib, Mixail Evgeniyevich boshchiligida o'rganib, 1935-yilda maxsus kongress bo'ladi. Iron san'atiga bag'ishlangan 13-chi kongress bo'ladi. O'sha kongressda maxsus doklad qiladi. Ayritom ekspeditsiyasi natijalari bo'yicha. Bu doklad juda katta shov-shuvga sabab bo'ladi va O'rta Osiyo, O'zbekiston hududi arxeologiya tadqiqotlari yana bitta pog'onaga yuqori ko'tarilganligini xulosasi bo'ladi. Va shu Ayritom ekspeditsiyasi natijasi o'laroq 36-yilda Leningrad, hozirgi Sankt-Peterburg, u payt Leningrad moddiy madaniyat tarixi institutida Mixail Evgeniyevich Massonga arxeologiya doktori degan ilmiy unvon berishadi. Dissertatsiya yoqlamasdan mana shu ishi uchun mana shu unvonni berishadi. Lekin afsuski O'zbekiston Respublikasi Xalq Komissarlar Soveti qarori bilan 33-yilda topilgan 7 ta o'sha tosh bo'laklari doimiy ekspozitsiyada turish uchun Davlat Ermitajiga hadya qilinadi. O'zim 2019-yilda ilmiy safar bilan Sankt-Peterburgda bo'lganimda Ermitajda shu Ayritom frizi Ermitaj zallarini bezab turganini o'zim guvohi bo'lib keldim. Ta'kidlash kerak, arxeolog Masson tomonidan tashkil etilgan ekspeditsiya nihoyatda katta ilmiy natijalarga boy bo'libgina qolmasdan, Markaziy Osiyo, xususan yurtimiz uchun yangilik bo'lgan. 1933-yil 16-oktyabrda bularni ekspeditsiya ishlari tugadi. Bu 7 ta tosh bo'lagini o'sha polnostyu Ayritom frizini maxsus vagonlarga joylab Toshkentga olib kelish kerak bo'lgan. Bu ishlar amalga oshirilgan, lekin bu ekspeditsiya natijasi, asosiy ilmiy natijasi nima bo'lgan? Ya'ni O'zbekiston hududi tarixini qadimiylashtirish isboti topilgan. Bu o'zidan o'zi ilmiy xulosa shunday ulanib ketdiki, demak, Samarqanddagi Afrosiyob shahar xarobalari ham shu paytgacha berilgan davrlashtirish undan ham qadimiyroq bo'lishi mumkinligi taxmin qilingan va Mixail Evgeniyevich Masson uje Termizdan qaytayotganda shunda poyezddan tushib qolgan, Samarqandga to'xtaganda
Afrosiyob shahar xarobalariga boshqatdan borib, o'sha muzeyga boshqasiga borib, mana mashinaqa ishlar qilib kelyapti. Afrosiyob shahar xarobalarida topilgan ilmiy natijalarni boshqatdan ko'rib chiqish kerak degan masalani ham qo'yapti. Undan tashqari, yana bitta ilmiy natija nimadan iborat bo'lgan? O'sha Termiz hududini, butun Termiz hududini, eski Termiz hududini ko'p yillik sistematik ravishda planomerni arxeologik tadqiqotli o'tkazish maqsadga muvofiq degan xulosa bilan kelishadi. Xalqimiz madaniyatining tarixi haqida yaratilgan asarlarning guvohlik berishchi, hozirgi O'zbekiston hududi qadimgi davrlardanoq ilm-fan taraqqiyoti markazlaridan biri bo'lgan. Odamning paydo bo'lishi davridan boshlab uning ibtidoiy turmushi va madaniyati izlari o'lkamizning janubidagi Surxondaryo vohasiga borib taqaladi. Buni esa vohada olib borilgan ko'p yillik qazilma ishlari hamda bu yerdan topilgan tarixiy madaniy yodgorliklar isbotladi.